assalomu alaykum ahli youtube quyon ishqbozlari meni ismim doston men quyonchilik bilan shug'ullanaman mana bu meni mo'jazgina quyon fermacham mana bu yerda quyonlarim judayam ko'p yana boshqa boshqa xonalarimiz ham bor quyonlar ko'p agarda sizlar menga like podписка bosib menga podeshkaga chiqsalaring men quyonni 0 dan boshlab to 100% darajagacha ko'tarish uni bolalash emlash dorilash kasalliklarga qarshi tashqi yaralarga qarshi oshqozondagi kasalliklar hamma hammasini o'rgataman quyonni qanday emlash qanday oy qanday boqish qanday ko'payish qanday erkakka qo'shish shamollaganliklar hammasini tekshirishlarni o'rgataman hamma nazariy amaliy e, tajribalarimdan kelib chiqqan holda videolarimni qo'yishni boshlayman podpiska laykeni bosib mana shu kanalimga obuna bo'lib qo'ying men quyonchilik bo'yicha videolar chiqaraman menda judayam ko'p quyon turlari bor quyon turlarimni quyonlarimni like padpiska bossalaring men videolarni chiqarishni boshlayman qo'yishni boshlayman iltimos qilaman menga podpiska layk bosinglar men qaytaraman yaxshi videolar qilamiz videoni chala qo'yib yoki biron bir joylardanday tashlab ketib pul bersa yoki bironta shart podpiska laykni bossa o'rgatarkanman yo'q hammasini haqqoniy holda noldan boshlab qo'yib boraman videolarni o'rganib bemalol q yaxshilab rivojlantirib olishlaring mumkin mayda quyonlarga qanday katta quyonlarga qanday hamma hammasini o'rgataman mana bu yerda yana boshqa boshqa xonalarim ham bor bu оpshiy quyon fermaham yana bu quyon fermani kengaytirish niyatim bor meni qo'llaysizlar degan umiddaman meni ham videolarim yaxshi yaxshi chiqadi